Assalomu alaykum azizlar. BBC O'zbekning bugungi O'zbek merosi dasturi Afg'onistonda ayollarni ish bilan ta'minlash mavzuiga qaratilgan. Barnoma mehmonlari Amerikada yashovchi afg'onistonlik Qayri Darichay Umid nomli xayriya tashkiloti boshlig'i Sabur Kamol, shuningdek Mazor Sharifdan faol Oliya Maxtum. Da'vatimizni qabul etganlaringiz uchun minnatdormiz. Barnomamizga xush kelibsizlar. Endi Kamol janoblari, birinchidan suhbatni siz bilan boshlasak, buni endi Afg'onistonda yordam yetkazib kelyapsiz. Turli viloyatlarda. Hozir ayollar vaziyati qanday? Qismiki siz aytdingiz, Bunyod-e Xaridar-e Umid g'ayri rasmiy 19-yilga ishlarini boshladi, albatta faoliyatlarini boshladilar. Keyin 20-yilga bashakli rasmiy Afg'oniston bo'yicha va Amerika bo'yicha bilan sat varoji sal qildi. Amchunun xushbaxtonaki bir taqriban 9 oy ilgari Millali Muttahid, Shuobot Millali Muttahid, USAID Amerikaga ham sat va rojisar bo'lgan. Va hamchunon bizlar donorlar bilan tamosga. Asosan bizlar tur baxshga albatta faoliyatlarimiz bor. Sihat bo'yicha, sihat, amuzish parvarish va umur ijtimoiy bo'yicha faoliyatlarimiz bor. Avvalga qaysak, Kamol janoblar, endi vaziyat qanday Afg'onistonda? Keyin albattaki faoliyatlarga ham qaytamiz. Vaziyat darmajmu Afg'oniston bo'yicha endi bizdan musbat ayta olmaymiz. Albatta bir tadod norasoylar bor. Xususan tabaqa unos bo'yicha maktablar o'zi ishlamaydi. Ish bo'yicha ayol kishilarga muncha ish ko'p yo'q. Albatta faoliyatlar ko'p mahdud. Bu tashvishlar ko'p Afg'oniston bo'yicha. Qaysi bo'limlarda ko'proq ayollarga yordam berib kelyapsiz? Ya'ni mana siz aytayapsizki, ayollar qator qiyinchiliklar bilan yuzmayiz. Xo'p, albatta bizda shu faoliyatlarimizni boshladik. Asosan bizda 6 oylik kurslar oldik. Albatta ayollar bo'yicha 1500 xonimlarga bizda kurs oldik. Ko'proq bulari albatta badal o'sha davri omuzish bula tasdiq yo sanad firog'at qo'lga oldilar. Mutaassifona ki shu jamiyatdan suqut degandan keyin shu titib paravanda bo'ldi, shu programmalar barham nima bo'ldi endi. Bizda asosan darmajmu 400 dan oshiqroq mashinoi hayoti deymiz yoki kun mashin bizda tavsiya qildi Afg'oniston bo'yicha viloyat muxtalifga. Keyin shu hozir bo'yicha men siz bilan gapiraman, 300 dan ko'proq dastgohoy hayotiy va sohir mana bu tavlidot bor, bular bizdan bilan hamkorlik qilyaptilar. Albatta ta'ti himoya darichi umid bular faoliyatga. Dar majmu bizda vaqtiki bir omor oldi, xushbaxtonaki taqriban 45 ming ayol kishilar dar majmu mana shu korgonlarga ishlaydilar. Albatta batavri ustoz va shogird bo'lib ishlaydilar bilan. Hamchunin bizda taqriban 10 ming ayol kishilarni xususan sinfda 11 va 12 mana shu maktablarga qizlariga bizda omuzish narsingi berdik ki ular ham tasdiq yo asnod madrak qo'lga oldilar ki xushbaxtona aksariyatlari ularni shifoxonalarga yo kasalxonalarga, kliniklarga va qishloqlarga ishlaydilar. Shu hozir bo'yicha albatta hamchunon bizda endi Kamol Seyf, sizning suhbatlaringizga, faoliyatlaringizga kelamiz. Endi buni Afg'onistonda bo'lgan, hozir ko'p holatlarga shohid bo'lgan xonim Oliya, siz nima deysiz? Vaziyat qanday? Ayollar vaziyati qanday? Tashakkur, salomat bo'ling. Shu vaziyatlar yaxshida, yaxshi pesh ketyapti. Hamchunon mahdudiyatlar ko'p. Endi Kamol Seyf, siz bilan davom ettirsak, fikrimcha texnik muammo bo'ldi. Qaytib kelamiz albatta xonim Oliyaga. Faoliyatlaringiz haqida aytayotgandingiz, boshqa
Buni endi siz ziroat bo'limida ham ayollarga yordam berib kelmoqda ekansiz. Bu xususda aytib bersangiz. Baxshi ziroatkan bizda mavzuoti kishti ziroat, ba'zi seminarlar bor edi. Qanaqa shu nimalar bor. Dar baxshoy ziroat qanaqa boyit ishlasin, bular masalan daraxtlar bor, meva jotlar bor, kishti ziroat va sohir masalalariga bizlar ma'lumotlar bergan, seminarlar tadbir qilgan. Keyin hamchunon bizlar aytdim peshtaxta 10 mingdan oshiqroq narsinglar borki ishlaydi hozir bo'yicha. Keyin bizlar tavuq yo formoy ko'chak mirqdori tashkil bo'ldi 200 dan oshiqroq. Ke shu tomondan albatta murg'ay tavuqlarni oldik, bizlar tuxum berikan, g'alla berikan tavuqlarni oldik, bularga taslim Endi qildik. Kamol janoblar sizga qaytib kelamiz. Buni endi Mazori Sharifdan xonim Oliya Maxtum. Endi siz ko'proq buni Afg'onistonda qanday vaziyatga shohid bo'lyapsiz? Vaziyat qanday? Qotillar ko'proq joylarga ishlay olmaydi. Shuning uchun erfaga kelganlar shaboraga ko'proq ishlaydilar. Masalan, qolin bofiga, hayotchilikka, gilamga va pashm rishiga ko'proq xonimlar ishlaydi. Mahdudiyat bo'lgani uchun erfa boraga ko'proq faoliyat qiladilar. Ayollarning turli jihatdan vaziyati qanday? Ko'proq ma'lumot bersangiz. Darakchi umid o'zi bobur masjidi. Bular ko'proq xojas bo'ladi. Bizdan ishlayotganlar ko'prog'i bebazohat yatim qizlardi. Bularga ishlaydilar. Shularni ishlarini ta'min qilamiz. Endi bu barnomalar yetarlimi? Mana sizlar qilayotgan barnomalaringiz Afg'onistonda vaziyat buncha yomon ekan. Endi siz ularning o'zlarini topasizmi yoki ular sizlarni topib keladimi? Qanday qilib endi bu jarayon nima bo'ladi? Ularning topishi harakatlari amalga oshadi. Qancha xotinlar ishlaydi oldi bizga. 300 xonim borida birtasiga xabar beradi va hamchunon masih uchun darachi umid barasi qiladi. U tariqdan am xona o'zlari bo'lgani uchun bular tariqdan ham moli bo'ladi va hamchunon kelib bo'rga ish oladilar, so'radilar. Mazori Sharifdan xonim Oliya Maxtum aytayaptiki, go'yo ayollar ko'p, lekin hammaga yeta olmayapmiz. Nima qilish kerak? Nihoyat endi bu hamma ayollar ko'p aksarisi ishsiz bo'lib qolgan bir paytda. Albatta ki bizda ko'p talash qilyapmizki muassasot ko'mak rasoni yoki ki donorlarni jalb qilsak va taqriban 3 yil bo'ladi bizani shu bunyodlarimizdan. Shu uchun ham bu yangi bunyod albatta ki background check jarayon bor. Bizda ko'p talash qilyapmiz ki albatta ko'maklarni qo'lga keltirsak va sharoit va zaminiy ishda bizga masoyat qilsak barcha senimlar ayol kishilarga Afg'oniston bo'yicha davo talab ko'p bor. Shu hozir ham har kuniga taqriban 5-6 tovun korgoy hayotiy o'zlari davo talab keladilar. Shu darichi umid bo'yicha xohlaydi ki tati imoy darichi umid boyat faoliyat qilsalar adaqal shu darichi umidga sabt va roja sarqiladi va umidlari bor ki oyindagi agar ko'maklar yetishsin bizlarga az nigohi iqtisodiy bizga ko'proq sharoit va zaminani musoyat qilamiz. Na tanho dar baxsh hayotiy u yo qolin bofi sohir masalalar bor bizlar yordam qilsak va ishga ta'min qilsak. Asosan ham bizlarni shu hadaflarimiz ham shu birinchi hadaflarimiz ham shu ki bizda boyat ish bo'yicha albatta kori doimiy yo ish doimiy boyat bilaga bahotir xudkifoyi bila ta'min qilsak hadafimiz shu. Endi sizga qaytib kelamiz Kamol janoblar. Endi xonim Oliya, mana siz oldinroq aytdingiz, biz bu arsada ish olib boryapmiz. Endi maktabdan mahrum qolgan qizlar ham, yosh qizlar ham sizlarga murojaat qiladimi, bizga ish zaminasini yaratinglar deb? Shunday maqsad bilan. Bular ki maktabdan qolgan, avval ham shu maktab tariqidan bular pesh ketmoqchi edi. Ular xohlanadiki bo'lsalar va xohlanadilarki bir ma'lim bo'lsalar, bir qozidon bo'lsalar yo xohlanadilarki bir professori bir herfa bo'lsalar, bular ki maktabdan qolgan ko'prog'i noumidda, o'shaning uchun keladilar korxonaga taqozo qiladilar. Chun bizlar uyga o'lsak bir stress topamiz. Chun bizlar asobiy bo'lamiz.
xudoy xohlasa qaysi bir boshqa amalga giriftor bo'lmaylik. Agar shu yerga masruf bo'lsak, bizlarga bir maktabday bizlarga agar o'rgatilsa o'rganamiz deb kelayotgan qizlar ko'proq 75% maktabdan qolgan qizlarda. Endi zamina masoid bo'ladimi ular uchun? Endi ularning talablariga mos buna ko'proq ta'lim olish uchun kelayotgan qizlar buna siz oldinroq suhbatlaringizga aytdingiz. Yo, bularni taqozolar ko'proq bizda pura qila olmaymiz. Bular aytadilar, agar sizlar bu yerga bizda ishlasak, shu ishlagan ishimizdan bizlarga bir ustoz tutib bera olasizlar, bizda ta'silimizni idoma bersak. Ta'sif ishni qila olmaymiz, chunki qonunga rioyat qilmoq kerak. O'shaning uchun ko'proq xohishatlari pura bo'lmaydilar. O'shanga ham kelib bechoralar o'ltiradilar, ishlaydilar. Bu vazifalarni anjom berib turib ketadilar. Rahmat, sizga qaytib kelamiz. Endi Kamol janoblar, mana siz aytyapsiz, biz faoliyatimizni kengaytiramiz. Mana talab ham ko'p ekan. Ammo bu qoniqarli emas deyapti. Xo'p, qaytib aytmoqchiman, men bizda ko'p talosh qilyapmiz, donorlardan va soyirin atoyi ko'mak rasonidan bilda az nigoh iqtisodiy pushtivonlik bo'lsak, toyki zamina va sharoitda qardi bularga musoyat qilsak. Va daqiqan shu hozir bo'yicha aksariyat mutlaq mana shu ayol kishilar mutaallimin makotiblar bor yo shu muassasoti ta'sirli puantun yo soir muassasotlar bor kula xohlaydilarki idomiy ta'sir bersa mutaassifona ki maktablar endi yopiq bular borolmaydi bular shu ishga albatta aksariyatlari davotalamona kelib ishlayaptilar bavar qilingki man o'zim bir 6 oy avval afg'onistonga borganimda aksariyatlari bularni bavar qilingki vaqtiga shu jalsaga kelgan edilar bu qadar bular xush edi o'sha mavqatdan yig'laydi xushbaxtona mana shu sharoit yo zaminat bizlarga masoid bo'lganki bizlar kelyapmiz shu yerda va stressdan yoki soyir masalalardan bizlar uzoq bo'lyapmiz shu masalalar bo'yicha bizda albattaki sharoitimiz yo hammaga ish zaminasini masoid qilsak albatta ko'makoy milliy va milliy albatta afg'onlarimiz bor tashqariga boyat yordam bersinlar bizlar agar adaqil bir familga maga yordam bersak shu ish bo'yicha birga ta'min qilsak bu katta bir yordam afg'oniston bo'yicha chekka hududlarda ki ayollar bilan suhbat qilganimizda hech qanday faoliyat yo'q deydi nima uchun sizlar chekka hududlarga ham shunday faoliyatlarni olib bormaysizlar fazli xudoki ko'p uzoq joylarga ham durtarin mantaqa afg'onistonga ham bizlar borib yordam qilgan va tanho shaharlarga emas albatta nazar va imkoniyat amayish bo'ladi mana bir taqriban 9 mutaallimga bizda ulus viloyati badaxshonga durtarin nuqta viloyati badaxshonga bizda 900 mutaallimga bizda kitobcha qalam shu masalalarni nima taqsim qildik bu albatta filmlari bor dokument bor hamma asnodlari bor ixtiyorlaringizga inshaalloh qaror beraman albatta har masoil nazar va sharoit omoda bo'ladi bizlarga imkoniyatlarimiz ko'proq bo'lsa biz ham xohlaymiz shahardan tashqariga chiqsak chunki hozir bo'yicha mardim ko'p preshon qishloqlarga ulus voliylarga uzoq joylarga shu uchun ham bizda ko'p talosh kabi imkoniyat iqtisodi topilsa bolaga bir yordam bersak sabr janoblar endi bu sizlarning ishlashlaringiz uchun ishlaringiz uchun projalaringiz uchun qanday bir tusuq ham bormi qanday bir muammo bormi xo'p projalar bizda ko'p yozgan behtarin kadrhoy ilmiy taxassusiy ustodlar bor injenerlar bor doktor soyblar aqshori muxtalif jomadan bizlar bilan bor bizlarni ishlarimiz bashakli idoriy rasmiyda ishlaymiz bizlar hamma narsalarimiz ko'p bir dohili bir chavkot dohili bir sistem ishlaymiz bizda ko'p joylarga peshnodlarimizni tarlarimizni yuborgan faqat iltimosimiz tamoman dunyodan shuki bizlarga yordam qilsin bu muammolarni bizlar hal qilsak albatta muammolar shuki sharoit ishni bizlar ta'min qilsak barcha vatandoshlarimizga
hukumatlardan hukumati fe'lidan taqozomiz shuki maktablarni ochilsin, maktablar boyat ochilsin, qizlar boyat borsin maktabga, ishga borsinlar. Bu albatta taqozo bizlar qilgan, albatta men o'zim ham bormoqchi, shu amaloyga xudo xohlasa mustaqiman davlat bilan shu bo'yicha gapiramanki, toki agar mumkin bo'lsa shu maktablarni bular ochsin va az nigohi sharoiti kor ham zamina boyat musoid bo'lsin bularga. Taqozo shu jomi jahonidan ki bizlarga yordam qilsin, albatta bashakl munazzam bizlar tavzivu taqsim qilamiz va bizlarni leslarimiz bor, behtarin mustahaq albatta daraja bandi qilgan bizlar, daraja 1, daraja 2, daraja 3, kimlar birinchi boyat yordam boyat yetishsa, kimga boyat ikkinchi martaba nima yetishsa, shu leslar bizdaga bor, har viloyatdan fazla xudo bizlarni mukammal shu asnod madoriklar bor. Bizda taqriban 15 mingdan oshiqroq shu haymanishinlarga ko'laklar tavzi qildi, popushu ko'lay mavod xuroka tavzi qildi, soyra masoyalarni bizda ko'mak qilgan. Albatta bir tadod kasalxonalar bilan bizani qarordodlarimiz bor, agar har kasalni biza ma'rifi qilsa bir taxfif ularga beradilar. Hamchunon muassasot ta'sili bilan daxil Afg'onistonga bizda nima tafovnomalar bor, ular ham shuna taxfiflari dar nazar olgan ki har masalaga bizda ma'rifi qilsa bir taxfifi kulli beradi ularga. Xo'p, soyra masalalar bor, mutaassifona ki bizani imkoniyatlarimiz kamroq. Endi Kamol janoblar, buni endi ko'proq siz yordam qilib kelyapsiz yo oldinroq suhbatlaringizga aytingiz kambag'al odamlarga, endi ko'proq asosiy ishlar qilish, katta bir misol maktab qurish yoki fabrika, bunday bir rejalaringiz ham bormi? Asosan aytdimki, men bir shu tur faoliyatdan birtasi o'zish parvarish. Albatta bu maktab bo'yicha bizlarning rejalarimiz bor va aytmoqchiman, men 120 dan oshiqroq atforiki bozorlarga, ko'chalarga yurgan edi. Albatta koroy shoqa bilan masruf edilar, ularni bizga keltirib bir maktabi xususiyga jobajo qildi va tavr royagon albatta ular ta'limu tarbiya oladilar, shu o'zi bir katta yordam. Mutaassifona qaytib aytaman sizga, bu hammasi qarshilik shu mavzuot iqtisodiy yo moddiyot bo'yicha. Agar yordamlar bo'lsa, albatta taban bizani planlarimizga bor va aytmoqchiman, bizlar bir shifoxona yo kasalxona shakl standart bilmali bo'yicha bizlar dar nazar olgan shu Kobulga bir do'stlardan bir kishi bor, o'zlari doktor, u tiz jirib zaminda bizani ixtiyorimizga qo'ygan, aytdi agar sizlar shuni bir shifoxona standart bilmali agar tuzatsanglar, har qancha yordam kerak bo'lsa, agar 1 dollar, 10 dollar, 100 dollarim bo'lsa hammasini fidoyi sarf qilaman, chunki darichi umidga bovarimiz bor, shu uchun ham shu 30 jirib zaminda ham beraman, imkoniyat iqtisodini ham ixtiyorlarga qo'yaman, shuni boshlanglar. Xo'p, albatta ularni uncha imkoniyat iqtisodisi ko'p emas, agar bizlar ishni boshlasak keyin davomi keyin qiyinroq bo'lmasin deb shuni bizlar propozaldan inshaalloh takmil qilgan shu yaqinlarga endi ixtiyorlar do'stlarni ixtiyoriga qo'yamiz, agar shunga yordam qilsin va qand bir shifoxona bo'lsak bizlar qaytib boshqa mamlakatlarga bormasak. Kamol sahib, endi mana ko'proq odamlar keladi ko'mak uchun, yordam uchun, hatto umidsiz qaytib ketadi, nima qilish kerak endi? Mana oldinroq xonim Oliya aytyaptirki, bizning nimamiz yetmayaptir deb, qurbimiz yetmayaptir deb. Qaytib aytaman, ko'mak yordam albatta ilojimiz bo'yicha qilamiz, agar bo'lmadi mazrat tilaymiz, boshqa yo'limiz yo'q, qanaqa qilaylik. Bizda hatto bir tadod do'stlarni ish bo'yicha ta'min qildik, muassasot xorijiga yo daftaroy davlatiga yo boshqa joylarga imkoniyat bo'yicha bundan ko'mak qilamiz, bo'lmadi faqat mazrat tilaymiz. Bilaman bu ko'p qiyin, agar noumid kelsalar ular aytadiki, tamom shashumi giriftini xordini keyin sizlarga yordam qilmaysizlar, bu voqea ham ko'p
nahotlar yo bunyodlar bor ediki, pullarni olib bular tijorat qildi, biznes qildi, o'zlariga betalib qasrlar tuzatdi. Mutaassifona bizlar hozir bo'yicha daftaroy kiroyiga o'tirganmiz. Agar Mazor Sharifga bo'lsa, Kobulga yo shu Amerikaga bo'lsa, hozir bo'yicha hamma shu imkoniyat o'zimdan ketyapti yo bir tadod ma'dud do'stlar bizlarga yordam qilyapti. Agar imkoniyat bo'lsa, bizlar xohlaymiz, Xudoy xohlasaki bular noumid bulardan ketsinlar. Endi xonim Oliya, sizga qaytib kelsak, buna ba'zi bir kamchiliklar bor deyapti. Buna siz endi ko'proq ayollarni ish bilan ta'minlash, maktabdan mahrum qolgan qizlarga yordam berish uchun faoliyat olib borayotgan ekansiz. Endi boshqa muassasalar ham shu arsada faoliyat qiladimi? Ularning ham shu arsada faoliyat qilishi qanchalik muhim? Savol xeli bajon. Avvalanki bu ko'proq daftarlar bo'yicha ishlaydi. Shipillar mahdudiyatlar bo'lgani uchun ko'proq daftarlar Afg'onistondan ketgan, safaratlar ketgan. Tadodi mahdud. Toza shu yilga ko'vada belok ko'marib daftarlarni ocha bilmadim. Anuzgacha xo'y yo'qdi. Shipillar bizani faol qilgan daftar ham faol qilgan masta shuda. Dachi umidda boshqa daracha nimalarni ko'rganimiz yo'q. Anuz mahsulotlar bilan ma'rifatimiz yo'q. Darachi umid ki bu bir masi xayriye tamamı şumul. Çün bizden bu şokta min oldumga kegan kub rogu bozorga satidi kitapça satidi aga kichik rogu bosa bula dige yerlerga marif kigalla. Vakat rog ki 16'dan 17'dan yokoro kızla bosa mohona bula bulaga kumak moli kıladila. Mana ruganu mavodu xomunol beradila. Va qolgan işlerine ki ko'chaga ishlamasilar, hamchunon sizlarni yoningizda ishlasilar deb ko'proqni bizlarga ma'rifa qilgan, bizlarni yoningizga irfa boraga ish o'rganibdilar. Endi Kamol janoblar, sizga qaytib kelsak, buni oldinroq suhbatlaringizga aytdingizki, biz katta-katta rejalarni ham amalga oshirmoqchimiz. Endi bu katta rejalarni ko'proq qaysi viloyatlarda amal qilmoqchisiz? E'tiboringiz ko'proq Afg'oniston shimolidami? Hech rejamizda bir viloyatga muxtas qilmaymiz. Talashimiz shuki, har viloyatga boyat imkoniyat aga topilsa, bizda boyat rejalarimizda amal qilsak, shu kasalxona yo shifoxona bo'yicha bizlar Kobulga, chunki shu do'stlarimiz shu 30 jirib zaminni bergan, o'sha yerga bizlar rejamiz dar qadam avval. Keyinroq agar imkoniyat bo'lsa, basatli zonlar keyin viloyatlarga, ulus valiylarga, o'sha durtarin marotaqa Afg'onistonga. Albatta, ko'proq shu hozir bo'yicha fokusimiz shamol bo'yicha, ko'proq shu Faryobdan boshlab Tobot, Badaxshon, Taxor shu viloyatlarga, hamchunon Kobul viloyatlariga va ba'zi viloyat junubiga ham bir ozgina bizda daftarlarimiz bor, chunki ularga falda xudo hozir ko'p ko'maklar ko'p etishadi. Va boshqa tomondan muassasot xorijiy dedingiz, muassasot xorijiy hozir Afg'onistonga ishlaydi. Ular aksariyati bir vobastasi bor. Ularni o'z tanishlari bor. Boshqa tashqari odamlarga bermaydi. Bizlar ko'p murojaat qildik, bizlarning imkoniyatlarimiz bor. Keling, biz ham bilan yordam qildinglar, lekin mutaassifonaki o'zingiz bilasiz, bu idoralar ham faqat o'z tanish nima odamlarga beradi, yordam qiladilar. Albatta, madudatlar ko'p ularni ham orasiga vaqt desam sizga. Endi bunday bir projalarni xorijdagi odamlar ham, badavlat odamlar ham qo'llab-quvvatlashi kerak. Lekin ba'zilar ishonch yo'q deydi. Qanday bir qanchalik shaffofiyat bor mana shunday yordamlarni u yerda olib borib boshqa bir projalarga masraf qilish uchun yoki mana siz aytgan barnomalarni yo'lga qo'yish uchun? Qalbimdan aytdim sizga, bizlarni bordlarimiz bor har baxshga. Dar baxshi proposal hozir 7 kishi bor. Ikkisi Afg'onistondan tashqariga, boshqalari shu Afg'onistonga ishlaydi. Ko'p bir taxassusiy odamlar bor, doktor sohiblar bor, injener sohiblar bor. Xo'p, az millatoy muxtalif Afg'oniston bizlarni oramizga shukr bor. Bizlarni sistemimiz bor, sistemi rasmiy idoraga o'xshaydi. Tamoman masoyilki bor, bizlar bu shakli rasmiy guzarish beramiz va albatta asnod, madorak, filmlarni tuzatib beramiz har qaysiga xohlasa. Hozir bo'yicha shu 1 dollar ham agar kelgan bo'lsa, borib bankka kiradi, o'sha bankdan chiqarib bizlar masraf qilamiz, o'shani masraflarini
video olamiz yo tasavvir olamiz, albattaki bularni amalan subut qilamiz. Xonim Oliya, sizga kelsak, endi Afg'onistondagi badavlat odamlar ham mana sizlarning shunday xayriya barnomalaringizni qo'llab-quvvatlaydimi? Qanday bir yordam beradimi? Tashakkur, salomat bo'ling. Bir hozircha hech muqomay bilandi biz ko'mak qilgani yo'qdi. Faoliyatlari o'zlari uchun, o'z qavmi xeshlari uchun har kim kiba o'z tanishiga ko'mak qiladi. Voqeati Oqay Sabur Kamol voqeatni aytdizlar. To tanishingiz bo'lmasa, mas'ullarga borsangiz, mahdud nafarlari bor, aytishgan nafarlari bor, ularni himoya qiladilar. Olaykon nafarlar ham ko'proq o'z tanishlaridir. Hozir Mazori Sharifda qancha shogirdlaringiz bor, qancha ustodlaringiz bor? Bu xususda biroz ma'lumot bersangiz. Hozircha bizani korxonamizga 300 xonim ishlaydi. 3 4 elfa boraga ishlaydilar. Har elfaga 4 ta 5 ta ustodlarimiz boshorga shogird tarbiya qiladilar. Va hamchunon Foryobga bir korxonamiz bor, 4 ta ustodi bor. 64 nafar shogirdi bor, Baxshiq Hayotiyu, Muraduziyu, Begduziga ularga ko'mak qilib yotdilar. Endi shu bo'limlarda buni endi ko'mak qilayotgan ekan, qancha vaqtdan beri shogirdlar bu yerda dars ko'ryapti, qancha shogirdlar buni endi darsni bitirib o'zlari ish egasi bo'lgan, bu xususda ozroq aytsangiz. Bizani korxonamizga fe'lan bir davra shogirdlarimiz forig' bo'ldi, ikkinchi davra shogirdlarimiz shular tarbiya bo'lib yotdi. Ko'proq shogirdlarimiz qo'l nerfa borasiga o'rganganlar, uylariga korgo berilgan, uylariga qo'lin to'qidilar va nafaqa fondini ta'min qiladilar. Va ko'proq xonimlar ki bo mayda bolasi bo'lgani uchun bizani kodeksdoni biz joy mushahhas bo'lmagani uchun ularni uylariga bergan, bizlar mashina pashim rishol berilariga yung yigirib kelyaptilar. Va ko'proq hayotlarimiz bo bozorlardan mayda qizlarni kolosi yo mani kolosini kelib qarordod qilib nafaqa fondini pura qilib kelyaptilar. Siz bir necha formulani aytsangizki, bularning mana shu korgoga kelib ishlashi bilan hayotlari o'zgarib ketgan bo'lsa yoki o'zlari daromadlari ko'paygan bo'lsa, ish mol ish egasi bo'lib qolgan bo'lsa, ularning bir misol bera olasizmi? O'zimdan misol beraman. Tozaki korxonani faol qilgan edim, ko'p mushkulotga ro'baro' edim va tashakkurlik qilaman Oqay Sabur Kamolni, Darachi Umiddan ko'proq manga yordam qildilar va bu boraga man peshraftim. O'zim fikr qiling, mana yildan beri ko'p peshraft, nima qilganman, ikki davra shogird berganman va korxona sarpo, shukr alhamdulillah, shogirdlarim bilan o'zim pesh ketyapman. Katta rahmat barnomada ishtirok etganlaringiz uchun. Barnomamiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Sog'u salomat bo'ling. BBC O'zbek yosh tomoshabinlari uchun bilim loyihasi. Bilim, ilm fan, til va adabiyot va tarix haqida so'zlaydi. Navoiy borib Herotda tug'ilgan. Hamsani baytlarida keladi, duoda meni yod eting, Fotihada shod eting. Bu yerda Nizomiy ham bor, Firdavsiy ham bor. Quyoshning yer atrofida emas, yerning quyosh atrofida aylanishi. Abu Rayhon Beruniy, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur kabi ulug'lar qatorida siz tanigan va tanimagan shaxsiyatlar. Diydalarimga qo'y qadam. Uning tushunchalari barchasi jadidona edi. Qadim davrga oid so'zlar, iboralar. Sharqning onalari, juvonlarimi, hikoyalarga quloq tuting. Bilimingizni oshiring, ilhom oling va orzular sari intiling. Bilim sizga bu yo'lda yordamchi bo'lsin. So'nggi yangiliklardan bir joyda xabar toping. Mahalliy va xalqaro hodisalar bilan tanishing. Turli nuqtai nazarlardan ogoh bo'ling. BBC yangiliklari o'zbek, pashto, dari va fors tillarida.